Rustam, Rustam, zor oyun toptum, poy geler. Hey, men yutolmaydigan oyunni o'zi yo'q. To'xtab tur, ukam. Bu oyunda yutish uchun yo'l harakati qoidalarini yaxshi bilish kerak. Ularni bilmasam ham, seni bir degani changimda qoldirib, birinchi bo'lib boraman. Qani ko'rsatchi? Hey, gazni bas, Schumacher. Bu yerga nega to'xtab qolding? Chunki to'xta belgisi turibdi. Hey, bu o'yin menga yoqmadi. Ke ko'chaga chiqib, haqiqiy mashinalarda uchamiz, a? Qara, qanday haydash kerak? Rustam, Rustam, bunaqa tez haydama. Tezlikni chegaralovchi belgi turibdi. Bolalar bor. Nega to'xtab qolding? Bu yerda zebra belgisi turibdi. Men piyodalarni o'tkazib yuborishim kerak. Ey, zebra qo'y tuya. Bu hayvonot bo'g'i jonimga tegdi. Katta yo'lga borib uchamiz. Nima deyapsan? Bolalarga katta yo'lda uchish mumkin emas. Voy qo'rqoq qiz bola. Sen mashina haydamasdan qo'g'irchoq o'ynagan. Bo'pti, birga boraman. Rustam, ke qaytamiz. Banklar loydan qo'rqmaydi. Rustam, qizil, tormozni bos. Assalomu alaykum, bobo. Sizga ziyon yetmadimi? Hech qayer izlab kelmadimi? Rahmat o'g'lim, men yaxshiman. Sizlarga esa katta yo'lda uchmaslikni maslahat beraman. Sizlar hali kichkinasizlar va yo'l harakati qoidalarini bilmaysizlar. Bu esa sizlarga ham, boshqa insonlarga ham xavf tug'diradi. Qani ketdingmi? Voy Rustam, sen bobojonning gaplarini eshitmadingmi? Eshitdim, eshitdim. U mumkin emas, bu mumkin emas. Bunda yashash jonimga tegdi. Imkoni bo'lganda bolalar uchun ham, kattalar uchun ham hamma qoidalarni olib tashlagan bo'lardim. Ey, ke kelajakka borib ko'ramiz. Balki u paytda odamlar ancha aqlli bo'lib, hamma qoidalarni bekor qilishar-a? Nima deyapsan, Rustam? Yana biror falokatga uchramaylik. Ey, qo'rqma Said. Bor yo'g'i yarim soatga xolos. Qayerga tushib qoldik, Rustam? Bu qayer? Qaysi yil? Nega hamma yerda bunday tartibsizlik? Biz tushishimiz kerak bo'lgan yerga tushib qoldik. Va nihoyat, orzuyim ro'yobga chiqdi. Hech qanday qoidalar yo'q. Hamma o'zi xohlagan yurar ekan. Hey, salom yigitlar. Bodomzorgacha olib keta olmaysizlarmi? Qoidalarga ko'ra, mashinaga eshikdan o'tiriladi. Oynadan emas. Qara,
Sen maşinamızın tomunu paçak kıldın. Ha, ne mi? Bu yerlik emas mı sizler? Şu yerlik emas? Unda sizler şehrimizde hiç nimani qoidasiga ko'ra bajarish mumkin emasligini bilishingiz kerak. Zor-ku, bu menga yoqyapti. Nimasi zor? Axir bu katta halokat-ku. Yo'llardagi tartibsizliklar haqida gapiryapsizlarmi? Bizda anchadan beri hech kim qoidalarga rioya qilmaydi. Rioya qiladiganlarni esa haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilishadi. Yoki jarima solishadi. Bu nimasi? Qaysi ahmoq buni o'ylab topdi ekan? Aytishlaricha 100 yil avval Rustammi, Dostommi degan bir yigit yo'llardagi barcha qoidalarni bekor qilish tashabbusi bilan chiqqan ekan. Ko'pchilik uni qo'llab-quvvatlabdi. O'shandan beri qo'rquvda yashaymiz. Bo'pti, ko'p gapirma. Ketdik. Rustam, bunchalik tez yurma. Biror falokatga uchramaylik. Qo'rqma, quyon yurak. Men bilan uchramaysan. Va qoidalarni buzma. Yo'q, buz. Bo'lmasa dam xodimlari bizni jarimaga tortishadi. Rustam, to'xtat. Qara svetoforda qizil chiroq. To'xtama, yur. Qo'yilma, o'tib ketdik. Lekin sening dastingdan boshqa mashinalar pachoq bo'ldi. Ularda esa odamlar bor. Odamlar ham jarohat olgan bo'lishi mumkin. Barakalla, to'g'ri haydayapsan. Sen shahrimizning haqiqiy fuqarosisan. Endi esa tunnelga hayda. Biroq u yerda qarama-qarshi yo'nalish belgisi turibdi-ku. U yoqqa mumkin emas. Bizning shaharda hamma narsa mumkin. Mana buni poyga desa bo'ladi. A'lo. Har qanday kompyuter o'yinlar ham yaxshiroq. Hech ham a'lo emas. Haqiqiy dahshat. Biz insonlarga shuncha zarar yetkazdikki. Rustam, o'tinaman, uyga ketaylik. Qizni olib borib qo'yaylik, keyin qaytamiz. Rustam, to'xta, zebra bobon o'tkazib yubor. To'xtama, hayda. Men bobojonni urib yuboraman-ku. Tushdilaring. Endi sizlarni hibsga olishadi. Haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilib, katta jarimaga tortishadi. Hibsga olaversin. Muhimi, men bobojonni bosib ketmadim. Unday bo'lsa, xayr. Bizning ham ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Xo'sh, ishlar qalay shu mahir? Yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik nima bilan tugashini tushungandirsan? Tushundim, tushundim. Ketdik o'quv maydonchasiga. Kaftingda tutsa, onangni boshingda tut. Ey, sendachi, Zizi bormi? Thank you.
Rustam, 15 dakikam 9 bo'ldi. Avtobusga kech qolamiz-ku. Namun chaqib ketding? Uxlab qolibman. Yarim kechasigacha kompyuter o'ynagandim. Seni deb hozir avtobusga kech qolishimiz mumkin. Agar shunday bo'lsa, tog'dagi oromgohda ta'tilni ham o'tkaza olmaymiz. Hech qayerga shoshilmaydigan odam hech qachon kech qolmaydi. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringiz bilan xayrlashib oling. Bir daqiqadan so'ng avtobus jo'nab ketadi. Xudoga shukr, ulgurdik. To'xta Said, mening ruzdakimni ham ol. Nega endi? O'zimniki shundoq ham og'ir. Eshit do'stim, biz oromgohga ketyapmiz. U yerda butun guruhga yetakchilik qiladigan bolani tanlashadi. Sen menga bo'ysunishing kerak va mening barcha buyruqlarimni bajarishing lozim. Hamma meni boshliq deb o'ylaydi va meni hurmat qiladi. Shuning uchun ham yetakchi tanlayotganda albatta meni tanlashadi. Xo'p bo'ladi, o'rtoq rahbar. Namuncha og'ir bo'lmasa, u yerda meni guruh yetakchisi qilib saylashganligini nishonlash uchun petardalar bor. Lekin bolalar uchun u xavfli. Qo'rqoqlik qilma, Sayid. Bir marta mumkin. Bolalar, oromgohimizga xush kelibsiz. Siz hozir dam olib, oromgoh bilan tanishib chiqing. Kechqurun esa biz guruhingiz uchun yetakchi tanlaymiz. U aqlli, kuchli va mehribon bo'lishi kerak. Maktabda hamma mendan qo'rqadi, hamma hurmat qiladi. Shuning uchun yetakchi qilib albatta meni tanlashadi. Voy voy voy, qo'rqib ketdim. Xo'sh, nimangdan qo'rqishadi va nega hurmat qilishadi? Seni bo'ying mendan ham past-ku. Men esa balandman. Demak, yetakchi men bo'lishim kerak. Yetakchi aqlli bo'lish kerak. Men esa juda ko'p kitob o'qiyman. Shuning uchun adolat yuzasidan yetakchi men bo'lishim kerak. Gap bo'yda emas, ashir do'st. Sening kitoblaringda ham emas, professor. Mana bunda. Said, to'pni olib kel. Kechirasiz, bobojon. Sayid, nega bunday qilyapsan? Nima, undan qo'rqasanmi? G'ururing yo'qmi? Yo'q, shunchaki u mening do'stim. Tushunarlimi, ukalar? Xullas, meni yetakchi qilib tanlasangiz, sizlarni do'stlarim qatoriga qo'shib qo'yaman. Kichkintoy, Rustam bor joyda bolalar yig'lashmaydi. Muzqay bo'qolgan edim, yerga tushib ketdi. Hech qanday muammo yo'q, ukajon. Said, kichkintoyga tez muzqaymoq olib ber. Rahmat. Rahmatni non bilan yeb bo'lmaydi, cho'ntakka ham solib bo'lmaydi. Shuning uchun kechqurun guruh yetakchisini tanlashayotganda menga ovoz ber. Ismim Rustam. Nima bo'ldi, qizaloq? Nega yig'layapsan? Mushukcham esa qo'rqqanidan daraxtga chiqib ketdi. Endi esa tusha olmayapti. Yig'lama, qizaloq. Biz senga yordam beramiz. Qani bolalar, kim mushukni olib tushadi? Yaxshisi, daraxtni qulatish kerak. Agar men yugurib kelib, uni katta kuch bilan itarsam, u o'rnidan siljiydi va balki qulab tushar ham. Daraxt quladimi? Sen qulading. Siz qahramonlar. Yaxshiyam men borman. Sizlarga yordam beraman. Said, daraxtga chiqib, mushukni olib tush. Thank you.
mana sening mushukchang. Sog va salomat. Bugun yetakchi tayyorlashayotganda menga ovoz ber. Nega emasan? Bugun kimni guruh yetakchisi qilib tanlashlarini bilmayapman-da. Ko'pam uyalaverma. Menimcha seni tanlashadi. Mana hozir kelajakka boraman-da. Kimni tanlashlarini bilib olaman. Kerak emas, Rustam. Yana biror falokatga yo'liqmaylik. Qo'rqayotgan bo'lsang, sensiz ham borib kelaveraman. Oh, mening atirgullarim. Yessizgina atirgullarim. Payxon bo'ldi, rasvo bo'ldi. Voy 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 voy. Bobojon, nega yig'layapsiz? Qani hammasi? Oromgohga nima bo'ldi? Oromgoh yonib ketdi. Batamom yonib, kul bo'ldi. Nimaga? Hammasi seni deb bo'ldi, shumtaka. Seni guruh yetakchisi qilib tayinlashganida xursand bo'lganingdan bayram mushaklarini otamiz deding. Bolalarga Toshkentdan olib kelgan petardalaringni tarqatib, oromgohni hamma yeridan otishni buyurdik. Keyin esa albatta yong'in boshlandi. Do'stim Said qani? Said bo'lsa mehribon va jasur bola ekan. Hayotini xavf ostiga qo'yib, yong'inni o'chiraman deb o'zi jabrlandi. Uni shifoxonaga olib ketishdi. Nima qilib qo'ydim? Nimalar qilib qo'ydim? Senga rahbarlik imkoni berilganida o'g'lim, uni insonlar uchun foydali bo'ladigan ishga sarfla. Zararli bo'ladiganiga emas. Siz haqsiz bobojon, men aybdorman. Hozir hammasini to'g'rilashga harakat qilaman. Va nihoyat men xavotir olishni boshlagan edim. Yetakchi saylash boshlanyapti. Bolalar, kun davomida bir-biringizni yaxshi tanib oldingiz va guruh yetakchisi bo'lishga kim munosibligini aniqladingiz deb o'ylayman. Qanday takliflar bor? Guruhimizning yetakchisi Rustam bo'lish kerak deb o'ylayman, chunki u juda ham To'xta Said, kemen gapiraman. Guruhimizning yetakchisi men emas, sen bo'lishing kerak. Men? Ha, sen. Sen aqlli, mehribon va jasursan. Va sen haqiqiy do'stsan. Said! Demak, bir ovozdan guruh yetakchisi qilib Said tanlandi. Tabriklaymiz. Hurra! Rustam, meni tanlashganligi uchun xafa bo'lmayapsanmi? Aksincha, bundan juda ham xursandman. Bo'lmasa petardalarni ol, g'alabani nishonlaymiz. Hech qachon. Bolalarga petardalar o'ynash o'ta xavfli. Zizi bormi?